quyidagi ifodani hisoblang. Arktangens 1 taqsim 3 plus arktangens 1 taqsim 9 plus arktangens 7 taqsim 19. Endi arktangens 1 taqsim 3 qo'shib arktangens 1 taqsim 9 qo'shib arktangens 7 taqsim 19 ni hisoblaymiz. Kelinglar buni hisoblash uchun birinchisini alfa bilan, ikkinchisini beta bilan, uchinchisini gamma bilan belgilaylik. Bu holda birinchi bu yerdan tangens alfa teng 1 taqsim 3 ekani kelib chiqadi. Tangens beta teng 1 taqsim 9 tangens gamma teng 7 taqsim 19 ekani kelib chiqadi. Bu yig'indini topish uchun dastlab alfa qo'shib betani, ya'ni mana bu yig'indini hisoblaymiz. Ya'ni alfa plus betani topamiz. Birinchi ish. Alfa plus betani topish uchun biz tangens alfa plus betani topamiz. Ya'ni alfa plus betaning tangensini topamiz. Yig'indini tangens formulasiga ko'ra biz tangens alfa qo'shib tangens beta taqsim 1 minus tangens alfa ko'paytiruv tangens beta ekanini hosil qilamiz. Tangens alfani o'rniga 1 taqsim 3 yozamiz, tangens betani o'rniga 1 taqsim 9 yozamiz. Bu holda biz quyidagini hosil qilamiz. Demak, 1 taqsim 3 qo'shib 1 taqsim 9 mahrajda 1 minus 1 taqsim 3 ko'paytirib 1 taqsim 9 teng. Kelinglar kasra surat va mahrajini 3 ko'paytirib 9 ga, ya'ni 27 ga ko'paytirib boraylik. Bu holda bu yerda 9 qoladi. Bu yerda 3 3 kere 9 27 minus bu yerda 1 qoladi. 9 ga 3 ni qo'shsak 12 mahrajda 26. Buni ham 2 ga qisqartirib boramiz. 6 taqsim 13. Demak, tangens alfa plus beta 6 taqsim 13 ga teng ekan. U holda alfa plus beta uchun quyidagi narsani hosil qilamiz. Alfa plus beta teng arktangens 6 taqsim 13. Mana bu tenglikni hosil qilamiz. Bundan tashqari biz bu tenglikni yozish uchun biz alfa plus beta pi taqsim 2 dan kichikligini ham aytib o'tishimiz kerak. Buni keyinroq asoslaymiz. Nima uchun pi taqsim 2 dan kichik bo'ladi? Buni keyin asoslaymiz. Endi alfa plus betani topdik. Endi alfa plus beta plus gammani topamiz. Ikkinchi ish bu. Mana buni topamiz. Buning uchun alfa plus betani kelinglar x dan belgilab olaylik. Demak, mana bu x. Alfa plus beta x ga teng. Ya'ni x plus gammani topishimiz kerak. Buning uchun biz x plus gammani tangensini topamiz. Yana yuqorida foydalanganimizdek mana bu formuladan foydalanamiz. Yig'indining tangensi teng tangens x qo'shib tangens gamma bo'lib 1 minus tangens x ko'paytirib tangens gamma. Endi tangens x bizga berilgan. Tangens x, ya'ni mana bu alfa plus beta bizda x edi. Tangens x 6 taqsim 13 ga teng. Teng 6 taqsim 13 plus tangens gamma. Tangens gamma 7 taqsim 19 ga teng. Taqsim 1 minus 6 taqsim 13 ko'paytirib 7 taqsim 19. Mana bu ifodani hosil qildik. Endi kasrni surat mahrajini 13 ko'paytirib 19 ga ko'paytirib boraylik. Bu holda teng mana bu yerdan yozamiz. 13 bu yerda 19 ko'paytiriladi. 6 ko'paytirib 19 qo'shib 7 ko'paytirib 13. Mahrajda 13 19 13 ko'paytirib 19 minus 6 ko'paytirib 7. Buni hisoblaymiz. 6 ko'paytirib 19. 6 kere 9 54. 6 kere 1
6 11 hop plus 7 ni 13 ga ko'paytirsak 1 9 91 hop 13 ni 19 ga ko'paytiramiz. Yana bir ko'paytiramiz. Buni ozaki men hisoblay olmayman. Hop bir joyni o'chiramizda. Mana shu yerda hisoblaymiz. On dokuz köpaytırıp on üç. Üç kere dokuz yirmi yedi. Üç kere bir üç. Beş. Dokuz. Bir. O koşamız. Yedi. Tört. İki. İki yüz kırk yedi iken. İki yüz kırk yedi. Minus kırk iki. Bunu hasıl kılamız. O bir yerden bir yüz on dörtge toksan birini koşamız. Bir getir. Beş. 9 ga 1 10 0 ni yozamiz 1 2 205 ekan. Bu mahraj 47 dan 42 ni bersak 5 205. Bu yerda ham 205. 205 ni 205 ga bo'lsak 1. Demak, tangens x plus gamma 1 ga teng ekan. X plus gamma 1 ga teng ekan. Demek x plus gamma pi taksım 4 ga teng bo'ladi. Bu yerda x ning o'rniga alfa plus beta ni qo'yamiz. X x bilan alfa plus beta ni belgilagan edik. Demek x plus gamma plus x plus beta alfa plus beta plus gamma alfa plus beta plus gamma pi taksım 4 ga teng. Hop, endi buni asoslashimiz kerak. Hozir bu yerda bitta narsa qolib ketdi. Shunday ekanligini ko'rsatish uchun biz birinchidan alfa plus beta pi taqsim 2 dan kichik ekanligini ko'rsatishimiz kerak. Va alfa plus beta plus gamma, ya'ni x plus gamma ham pi taqsim 2 dan kichik ekanligini ko'rsatishimiz kerak. Hop, o'chiramiz. Uçuramız. Alfa plus beta plus gamma. Mesela nima uchun alfa plus beta plus gamma pi taqsim 4 plus pi ga teng emas? Mana buning tangensi ham 1 ga teng-ku. Nimaga bu songa teng emas? Nimaga pi taqsim 4 ga teng? Shuning uchun biz alfa plus beta plus gammani pi taqsim 2 dan kichik ekanini ko'rsatamiz. Ya'ni mana bu tengsizlikni ko'rsatamiz. Kichik pi taqsim 2. Va buning uchun mana tangens alfani olaylik. Tangens alfa 1 taqsim 3 ga teng, 1 taqsim 3, 1 taqsim izosda 3 dan kichik. Va bu tangens pi taqsim 6 ga teng. Demak, alfa pi taqsim 6 dan kichik. Xuddi shu yo'l bilan betani biz baholashimiz mumkin. Tangens beta teng 1 taqsim 9. 1 taqsim 9 ham 1 taqsim izosda 3 dan kichik. Bu ham tangens pi taqsim 6 ga teng. Demak, beta kichik, kichik 1 pi taqsim 6 dan. Xuddi shuningdek, gammani baholaymiz. Tangens gamma 7 taqsim 19. Bu ham 1 taqsim izosdan kichik. İzosda 3 dan kichik. Nima uchun? Chunki izosda 3 ni 7 ga ko'paytirsak 7 izosda 3, 19 ni 1 ga ko'paytirsak 19. Mana bu tengsizlik mana bunga teng kuchli. Izosda 3 2 dan kichik. 7 kere 2 14. Demak mana bu son 14 dan kichik. 14 esa 19 dan kichik. Demak mana bu tengsizlik o'rinli. Hop, keyingisi bu yana pi taqsim 6 ga teng. Demak gamma ham pi taqsim 6 dan kichik ekan. Va shu bilan bir vaqtda biror musbat bo'lganligi sababli alfa beta gammalar nodan katta. Demak, alfa plus beta plus gamma bu yerdan kichik 3 ko'paytiruv pi taqsim 6. Bu pi taqsim 2 teng.
Demek ki bu yığında pi taksim 2'den küçük eken. Demek ki 0 bu 0'dan katta. 0'dan katta pi taksim 2'den küçük. O halde tangens fakat pi taksim 4'dekine 1'e teyin boruladı. Yukarıda biz alfa plus beta'nı pi taksim 2'den küçük deyip etkenledik. Arabında kere asaslayımız deyip etkenledik. Bana bir yerde biz bu yığında pi taksim 2'den küçük deyip görsattık. Demek hususan alfa plus beta ham pi taksim 2'den kichik bo'ladi. Shunday qilib berilgan ifoda pi taksim 4 ga teng ekan.